Ассаламу алейкум. Эфирде Human Us ахборот порталынын хабарлар 24 дастуры. Студияда башлоочу Чарлз Шодманкулова хамда бүгүн дастурумузда. Наманганда шифокор келтекленди. Коронавирус курбонлары 636 нафарга жетти. Италияда сакланыйоткан Ибн Сино көргөзмөсү факсимилеси Өзбекстанда нашр этилди. Республикадагы дарыханалардын 70%-ыда тыбыят нукаблары сатып болинген. Юк машинасыны вада кылган лизинг ташкилотудан 114 миллион сом ундырып берилди. Наманганда шифокор келтекленди. Иштимой тармокларда Наманган вуатыда 100 берген жанчал видеосы таркалды. Унда 25-30 yosh atrofidagi yigit katta yoshli shifokorni kaltaklayotgani aks etgan. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamentining xabariga ko'ra, videodagi mazkur hodisa kecha 6-fevral kuni soat 10:30larda sodir bo'lgan. 22 yoshli A ismli shaxs Chust tumanida joylashgan 46-sonli oilaviy poliklinika bo'la turib, jamiyatda o'rnatilgan yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan poliklinika bo'lim mudiri lavozimida ishlovchi 59 yoshli X ismli shaxs bilan o'zaro gap talashib, uning yuziga qo'li bilan urib, yuz va burun qismiga tan jarohati yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan A ismli shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Koronavirus qurbonlari 636 nafarga yetdi. Xitoyda koronavirusdan vafot etganlar soni 636 kishiga yetdi. Mamlakatda umumiy hisobda 31161 ta kasallanish holati qayd etildi. Bu haqda Xitoy Sog'liqni saqlash milliy komissiyasi ma'lumotlariga tayanib RBK xabar bermoqda. Vafot etganlarning katta qismi 618 kishi Uxan shahrida joylashgan Xubey provinsiyasiga to'g'ri kelmoqda. Kasallik ilk bor aynan shu shaharda paydo bo'lgandi. Qayd etilishicha, provinsiyada so'nggi sutka davomida 2447 ta yangi kasallanish tashxisi qo'yilgan. Shu bilan birga bu vaqt davomida kasallikdan tuzalgan 184 nafar mijozga kasalxonadan javob berilgan. Ayni paytda mamlakat hududidan tashqarida yangi qurbonlar yo'q. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti birinchi marta Xitoyda koronavirus infeksiyasini yangi yuqtirib olganlar soni kamayganini qayd etdi. Shuningdek, xabarda aytilishicha, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirus vaksinasini ishlab chiqishga bag'ishlangan global forum tashkil etishini e'lon qilgan. Uchrashuv 11-12 fevral kunlari tashkilotning Jenevadagi bosh qarorgohida bo'lib o'tadi. Avvalroq Xitoyning yetakchi epidemiologi Li boshchiligidagi tadqiqotchilar guruhi koronavirusga qarshi kurashda yutuqqa erishganini e'lon qilgandi. Shuningdek, Xitoy koronavirusga qarshi 3 yildan beri mavjud bo'lgan doriga patent olmoqchi ekanligini ma'lum qilgan. Italiyada saqlanayotgan Ibn Sino ko'rgazmasi faksimilesi O'zbekistonda nashr etiladi. O'zbek kino milliy agentligi O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, asrash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyati Italiyaning O'zbekistondagi elchixonasi hamkorligida bir qator loyihalarni amalga oshirishmoqda. Ular orasida Ibn Sinoning Bologna kutubxonasida saqlanayotgan eng yirik ko'rgazmasining faksimile nashri va u haqidagi film ham kiritilgan. Bunga O'zbekiston madaniy merosi dunyo to'plamlarida loyihasining binosi O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, asrash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyati raisi Abduxoliqov hamda Italiya Respublikasining O'zbekistondagi elchisi Andreo uchrashuv chog'ida kelishilgan. Bu haqida agentlik axborot xizmati ma'lum qildi. Biz ana shu yirik loyihani amalga oshirish uchun yordam ko'rsatishga tayyormiz, deydi Italiyaning O'zbekistondagi elchisi. Taniqli sharqshunos olimlar bilan aloqa o'rnatish uchun Italiya muzeylariga murojaat qilamiz. Xususan Neapol sharqshunoslik universiteti bilan mustahkam aloqa o'rnatamiz. Rimdagi La Sapienza universiteti olimlari Samarqandda tadqiqot olib borishmoqda. Ushbu olimlar bilan hamkorlik kelgusida O'zbekistonning Italiyadagi madaniy merosi durdonalarini tadqiq etishga ham o'z samarasini berishiga umid qilamiz. Respublikadagi dorixonalarning 70%-ida tibbiyot niqoblari sotib bo'lingan. O'zbekiston iste'molchilari huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi yurtimiz hududidagi dorixonalarda sotilayotgan niqoblar narxini o'rgandi. Dorixonalar odamlarning sog'lig'i uchun emas, balki allaqachon mumaygina daromad ko'radigan shaxsiy biznesga aylanib ulgurgani uchun ham koronavirus xabari tarqalgandan so'ng niqoblarning narxini asossiz tarzda ko'tarildi. Toshkent shahrida allaqachon niqob yetishmovchiligi bor. Bu 60% dorixonalarni tashkil qiladi. Bor bo'lsa ham 1000 so'mdan 5000 so'mgacha.
Toshkent viloyatida joylashgan dorixonalarning 60%ida 1500-2000 so'mgacha niqoblar sotiladi. Namangan viloyatidagi dorixonalarning 60%ida esa 2000 so'mdan sotilmoqda. Farg'ona viloyatida esa bu ko'rsatkich 50% dorixonalarda 1000 so'mni tashkil etmoqda. Andijon viloyatidagi dorixonalarda deyarli barchasida niqob narxi 1000 so'mdan 1500 so'mgacha. Xorazm viloyatida o'rtacha ko'rsatkich 1500 so'm, ammo 70% dorixonalarda niqob yetishmovchiligi mavjud. Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida esa deyarli 90% dorixonada niqob yo'q. Bor bo'lsa ham 1500 so'mdan. Navoiy viloyatidagi dorixonalarning 70%ida umuman niqob yo'q. Sirdaryo viloyati 85-90% dorixonada niqob tugagan. Narxi esa 1000 so'mdan 1200 so'mgacha. Buxoro viloyati dorixonasining 70%ida 1500 so'mdan 2000 so'mgacha niqoblar sotilmoqda. 30%ida esa 1000 so'mdan sotilmoqda. Jizzax viloyatidagi niqoblar narxi 500 so'mdan 5000 so'mgacha. Koronavirus haqidagi xabar tarqalganidan hech qancha vaqt o'tmay dorixonalarda niqoblarning narxlari shu tarzda sezilarli oshdi. Bu hali dorixonalarning siz bilan biz bilgan biznesi. Bilmaganlarimizga esa aniqlik kiritib, albatta sizga bayon qilamiz, deyiladi federatsiya xabarida. Yuk mashinasini va'da qilgan lizing tashkilotidan 114 million so'm undirib berildi. Rishton tumani Jalayer qishlog'ida yashovchi Meliqo'ziyev 2018 yilning 16 noyabrida Umid Savdo Fais Invest mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan 4 tonnalik Isuzu yuk tashish mashinasini lizing yo'li bilan olish uchun shartnoma imzolaydi. Shartnomada ko'rsatib o'tilgan 114 million 980 ming so'm pulni ham to'lab beradi. Shartnomaga ko'ra yuk avtomashinasi 180 kunlik muddatda yetkazib berilishi kerak. Oradan shartnomada ko'rsatib o'tilgan muddat o'tib borayotgan bo'lsa-da, iste'molchining yuk mashinasidan darak bo'lmaydi. Fuqaro Meliqo'ziyev shartnomaning ikkinchi tarafiga majburiyatlarini to'liq ado qilishni tushuntirishga urinib ko'radi, lekin bundan natija chiqara olmaydi. Shundan so'ng u Farg'ona shahar iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatiga yozma ravishda murojaat qilib, yuzaga kelgan holat yuzasidan amaliy yordam ko'rsatilishini so'raydi. Iste'molchining murojaati shahar jamiyati mutaxassislari tomonidan o'rganib chiqilishi jarayonida mas'uliyati cheklangan jamiyati mutasaddilariga murojaat qilinib, iste'molchining qonuniy talablarini qondirish, aks holda masala yuzasidan sudga murojaat qilinishini bildirilgan. Lekin lizing tashkiloti ixtiyoriy ravishda iste'molchining qonuniy talablarini qondirishni lozim topmagan. Federatsiya axborot xizmati xabarida aytilishicha, shahar jamiyati tomonidan tegishli hujjatlar tayyorlanib, sudga da'vo arizasi kiritgandan so'nggina tomonlar o'rtasida kelishuvga erishgan. Lizing tashkiloti tomonidan 114 million 980 ming so'm mablag' iste'molchining shaxsiy bank plastik kartochkasiga tushirib beriladi. Har bir iste'molchi O'zbekiston Respublikasining iste'molchilarining huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonundagi quyidagi normalarga xabardor bo'lishi lozim. Iste'molchi shartnoma tuzish yo'li bilan tovarni, ya'ni ish xizmatini erkin sotib olish huquqiga ega bo'lib, bu shartnomaga ko'ra sotuvchi, ya'ni ishlab chiqaruvchi, ijrochi iste'molchiga muayyan miqdordagi va maqbul sifatli tovarni mulk qilib topshirish, ya'ni ish bajarish, xizmat ko'rsatish majburiyatini, iste'molchi esa shartlashilgan pulni to'lash majburiyatini o'z zimmalariga oladilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Human.uz axborot portalidan aslo uzoqlashmang. Zero biz sizga kunning eng muhim va qaynoq yangiliklarini havola etamiz. Xayr, salomat bo'ling.